assalomu alaykum zamondosh deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni muqimiy nomidagi o'zbekiston davlat musiqali akademik teatri aktyori o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist mehmonali salimov bo'ladilar xush kelibsiz rahmat xusvatboing mana muqimiy nomidagi musiqali teatrimiz ham bo'lgan akademik degan darajaga ega bo'ldi bir daraja maqomingiz baland bo'ldi va mas'uliyat ham shunga yarasha bo'lgandir bu har bitta aktyor uchun bitta katta unvon desak ham bo'ladigan bir narsa to'ppa to'g'ri e, chunki bu akademik teatrni aktyori bo'lishni o'zi har bitta aktyorimiz uchun bitta sharaf endi masalan o'sha akademik maqomi berilgandan keyin o'sha aktyorlar ham akademik aktyorga harakat qilishi kerakda o'sha darajada bo'lishi kerak o'zini tutishi obrazlarni yaratishi ham umuman sahnamizga qo'yilgan har bitta spektakllarni mavqei ham o'sha akademik darajasiga monand bo'lishi kerak endi hammamiz o'zini o'shani mas'uliyatni his qilib ishlashimiz ijod qilishimiz kerakda <laughs> adashmasam bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilda shu teatr sahnasiga kirib kelgansiz yoki undan avvalroqmiyo qanday bo'lgan Il, e, i̇şte e, Uğuzlar, alışken, bir ming mamun, to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yil san'at institutini e, bitirdikda yo'llama bilan shu muqimiy teatriga ilk qadam bosib keldik o'sha mahmudjon g'ofurovlar razo hamrayevlar o'zlari kutib olishgan surat po'latovlar judayam bir mamnuniyatni kutib olishganda keyin bizni teatrga ilk qadam bosib kelganingizda ovozingizni tekshirib ko'radi mm -hmm. margarita aleksandrovna furman degan o'zbek musiqali spektakllarini yodlab olgan konsert meystr edilar keyin o'shalar kirib ariyalarni qaytadan ayttirib o'sha teatrimizni badiiy kengash a'zolariga topshirtirganlar qaytadan sinovdan o'tgan ekansizda imtioodan nimalarni ijro etgansiz ana shunda nimalarni iro ilk ilk qadam qo'yganimizda o'sha ustozimiz xalq artisti razzo hamrayev dilafruzga to'r oshiq degan to'fan ming nuli asari o'shani qo'yganlar o'shanda dilafruzni sevgilisi jamila obrazini yaratgan o'shandan boshlaganman birinchi ijodim undan keyin mavlono muqimiyni oldilar unda furqatni ijro etdim o'shandan ijodim boshlandi saksoninchi yillarga kelib keyin ustozim xalq artisti baxtiyor ixtiyorov bosh rejissor bo'lib keldilar bizni teatrimizga oldin abrohida teatrida ishladilar kelganlaridan keyin bizni hammamizni bir ovozlarimizni eshitib ko'rib tashqi ko'rinishimizga qarab ye turib yangi yangi spektakllar ola boshladilar o'shanda gulsara degan spektakl oldilar gulsarada o'sha e, gulsarani erini o'ynaganman qodir degan obrazni meni qaynotamni hamza bilan o'ynagan kommunist ayoli omina payozovalar katta katta gigant aktyorlar bilan sahnada ijro etganmanda o'sha ilk qadam bosib kelganimdan keyin bir yillardan keyin o'shalar bilan birga rol o'ynash nasib qilgan daho san'atkorlarni yonida siz ham salkam daho bo'lishingiz kerakda yoshsiz hali ijodiy qanaqa tajribalar yetishmaydi ichki qo'rquvingiz bor nimaga ishondingiz bir ularni e'tirofiga loyiq bo'lishga harakat qilasizku e'tirozlari ham bo'lgandir sizni shakllantirgan qanday kechgan o'sha butun mas'uliyatni yelkangizga yuklab tashlaydida katta teatrda aktyor bo'lganingizdan keyin o'shani mas'uliyatini ham his qilib yashaysiz ijod qilasiz o'sha buni bitta namuna o'sha layli va majnunni oldilar baxtiyor ixtiyorov ustozim unda ham o'sha laylini otasi hamza umarov sobir rahimjonovlar katta katta aktyorlar bilan repetitsiya qilgan u paytda shuhrat rasulov degan aktyorimiz bor edi o'shalar bilan chiqqanmizda repetitsiya jarayonida sakkizlik monologi bor majnunni ey jonima hasrat hə, o'tini solgan bir boqmoq ila dilimni olgan jonimniki o'rtading bas erdi tonmoq bu sifat kerakmas erdi bilmaslikka olib o'zingni yana bu navi surur labing fasona na erdi o't uzra kuymog'ing yog' kuyganga na erdi quymog'ing dog' degan sakkiz qatorli monologim bor shuni endi hali aytaman aytaman rejissyorga ham o'tirgan aktyorlarimizga ham yoqmayaptida o'shani chiqazib berolmayapman quruq shu ikki soat repetitsiyani faqat shu sakkiz qator menga nimaga bag'ishladilar bo'lmavdi oxiri hamiz umarovni jahllari chiqib ketdida portladilar baxtiyor dedi buni dublyori ham bormi dublyoriga o'ynatib bu buningham bo's chiqmayapti umuman yaqinlashmayapti ham dahshatku ko'zimdan yosh chiqib ketdida shart yuzimni yopib chiqib ketdim si indamasdan chiqib ketganidan keyin hammaga javob berib yborilarda keyin hamza akaga ikki oltta yaxshi gaplarni gapirganlar endi buni gapirib o'tirmay o'sha salihni menga yetkazdirganlar nima hamza akaga mana shunaqa dedilar baxtiyor ixtiyor keyin o'zimni chaqirdi olib qolib ana endi ikkalamiz dedi o'shan obrazni chiqazib berishing kerak mana bunday o'qiladi bunday o'qiladi deb yaxshilab majnunni obrazini tushundirdilar bu balkim alisher navoiyni o'zidir majnun yoki o'sha o'ta aqlligidan odamlar bunga jinniga qaraganday qaraydigan bo'lib qolgand yaxshilab tushuntirganlaridan keyin bitta o'quvdim ana ana shunday qilib ertaga repistitsiyada o'qib berasan dedilar bu baxtiyor ixtiyorov ha ertasiga keyin o'sha aynan shu meni joyimdan boshladilar hamza akamz o'rinlaridan turib kelib quchoqlab tabriklaganlarda bo'lar ekanku degan ana bu muvaffaqiyatda aslini hmm. olganda ikkita katta ustozning qarashi sizga biri qahr bilan qarayapti qilich bilan biri mehr bilan qarayapti lekin har ikkalasi ham kerak bo'lganda qarshisini ikki qo'liday chunki agar hamza umarov sizga shunday shiddat bilan shu so'z o'qini otmaganida yuragingiz bu qadar pora pora bo'lmas edida badiiy so'z bilan aganodam end ijodkorham mashaqqati shu ana odamlar va bular rol o'ynaydi mazza qiladi hammasi oson juda zo'r deb o'ylashadi lekin buni asabingizni tomon tamam, hamma tomonga chochib tashlaydigan tomonlari ham borda masalan o'sha sakkiz qatorda ikki kun repetitsiya qilgan bo'lsak men kechib yborib chiqib ketgim kelgan teatrda ishlamayman deb shu darajaga ham kelganmanda o'shaning uchun bu aktyorlarni mashaqqati bularni ichki tuyg'u tug'yonlari faqat o'ziga ma'lum xolos qarang sakkiz qator mana shu baytni yodlash uchun chiqarib berish uchun shuncha ichki quvvat ko'z yosh kerak bo'lgan ekan butun bir asarni endi yukini ko'tarib chiqish uchun sizga qancha mashaqqat qancha hmm. iqidor kerak bo'lganda qancha endi vaqt mobaynida o'rgandingiz pishdingiz hmm. ao undan keyin juda oson bo'ldi o'sha sakkiz şey e. qatordan keyin uni tushundim majnunni qanaqaligini majnunni obrazi nimaligini azgina bo'lsa ham meni yuragimga singganday bo'ldida <laughs> undan keyin qiynalmadim oxirigacha haqiqiy majnu bo'ldik haqiqiy layli bo'lib oxirigacha yetkazdidik spektak lekin bir oyga qolmasdan sahna yuzini ko'rdi shu spektakl <laughs> layli odina g'oziyeva odina g'oziyeva ham keyin mehri bekjonova <laughs> ikkovlari bo'lishgan ikkovlari ham yosh qizchalar ikkovi ikki xil janrda o'ynashgan lekin qoyil maqom qo'yganda kkovlar ham juda ham mukammal chiqqan ikovida ham o'sha laylo obrazi o'shaning uchun ham butun tomoshabin yaxshi ko'rib sevib tomosha qilgan har bitta asl san'atkorning san'atda o'zi tashrif qog'ozi bo'ladi sizning tashrif qog'ozingiz bu majnun bilan boshlandi vaholanki majnun vaholanki majnungacha boshqa rollarni ham ijro etgan edingiz shu cho'qqida turib biroz ko'nglingiz degan bir taskinni oldiyu ikkinchi bir xavotirli tomon bor edida hmm. ortingizda qaraganingizda san'atga kirib kelishingizda sizga birozgina boshqa yo'lni ko'rsatgan otajoningiz bor edilar bolam hmm. doktor bo'lgan qishloqqa bir vrach kerak o'zimizga kerak deb sizni katta toshkentga yo'llagan otajoningiz sizni vrach bo'lishingizni istagan edilar to'g'rimi endi bolalikka bir qaytaylik qanday boshlandi bu o'sha bolaligimda endi qishlog'imizda hayot ancha qiyinroq bo'lganda endi yani kolxozda ishlardik kolxozda kolxoz savxoz deylardi o'sha ayam bilan birga ergashib borib o'sha dalada yordam berardim o't terishmi o'sha mol qo'y boqishmi hammasiga o'zim baribir bolaligimdan qandaydir mehnatga juda charchamaydiganroq bola bo'lganmanda mehnatkash va chayir bo'lgansiz shayir bo'lganman uh -huh. yani. juda ham lekin qo'shiqni xirgoy qilib o'sha olmaxon hayitova tavakkal qodirov ikromjon bo'ronovlarni ko'p qo'shiqchilar mamurjon uzoqovlarni qo'shig'ini komiljon otaniyozovlar qo'shiqlarini bolaligimdan o'sha to'rt yoshmanmi bilmayman esimda yo'q besh yoshimdami xirgoyi qilib joyiga qo'yib aytardim qayerdan yodlab olgansiz shunday katta qo'shiqlarni radiodanmi eshitsam miyamga singib qolardida keyin hind filmlaridagi qo'shiqlarga rosa yam qiziqaman san'atga bo'lgan ishtiyoq balki o'sha paytda shakllangan bo'lsa kerak yurakka balki balkim bo'lsa kerakda o'sha darada ishlab yurgan paytimizda o'sha brigadirimiz odamlar endi tushlik qilgani chiqqan paytda tushlik qilib bo'lganlaridan keyin kel bolam bir jum ashula aytib bergin desa o'sha olma hayitovani onam derman Mm -hmm. bu olamda ulug' zot kim desang doimo onam derman degan qo'shiqlari bo'lardi ya'ni naylayin degan qo'shiqlari bo'lardi na tavakal qodirovni mm -hmm. faslina bahori kedionmi o'sha ashulalari o'xshaydikular o'sha mamurjon uzoqovni ashulalarini deyarli hammasini yoddan bilardim mehmonal <laughs> aka o'zi ismingizni kim qo'ygan mehmonali <mikman> to'yga borsa to'ychi qo'yishadi yo'lda tug'ilsa yo'lchi deyishadi shunga munosib qo'yilganmi yoki shunchaki bir kutilgan farzand bo'lganingiz uchun mehmonali deb qo'yishganmi onam buvimnikiga mehmon bo'lib borganlarida tug'ilgan ekanman yon qishlog'imizda edida yonimizdagi qishloqda boshqa qishloqda tug'ilgansiz mehmon bo'lib ha buvimni uylarida tug'ilganman uch kundan keyin o'zimizni uyga olib kelishganda bir qori katta deyardik atta buva mulla odam borlar shular qulog'imga azon etib o'sha mehmonali bo'lsin deb qo'ygan ekanlar o'sha kitobga qarab turib qarang aziz dargohda buvijoningizni uylarida tug'ilgan ekansizda o'zi nima deydi pirlar nazar qilgan deydiku ha shunaqa bo'lsa kerak shunday o'zi ovozingizda ham xuddi o'sha bir ichki bir musiqiylik borda qadimdan keladigan she'r o'qiganingizda ham masalan o'sha bir ohanglar bor hatto yig'laganingizda ham ichki bir qo'shiq aytayotganda yig'lar ekansizda haligi o'lding aziz bo'ldingda ko'rayotib rosa kuldim bir ajoyib yig'laysiz ohangi qo'shiqdan zo'rda unga alohida kelarmiz lekin o'lding aziz bo'ldinggacha demak mana shunday qishloqda paxta dalalarida shu <smgli>, brigadir aytgan talab qilgan hamma kutgan qo'shiqlarni baralla kuylab yurganingizda qo'shiq sizni yuragingizni egallab olgan va shu bilan hayto hoy deb toshkentga ke keldingiz mutlaqo hmm. maqtanish meni nimamda yo'q a'lochi bo'lgansiz lekin a'lochi bo'lganman uh, rayonimizni viloyatni olimpiadalarida qatnashganman shu ximiya hmm. fizika bo'yicha qoyil lekin eng nima yuqori darajadagi o'rinni olib kelganman men tufayli o'sha bo'yicha o'zim ham o'ylaganmanda ho'p bu biologiya ximiya fizikada ko'proq shu meditsina institutiga yaqinroq deb o'shanga tayyorgarlik ko'rganman keyin dadamlar ham xursand bo'lishganda endi meni aqlli bolam deb qarashardi bitta bizni qishloqdan ham bitta doktor chiqsa yomon bo'lmasdi degan niyatlari bor edi ayamni ham dadamlarni ham lekin maktabga kelgandan boshlab u paytda maktabimizda hatto poli ham yo'q patologi ham faner ham qilinmagan hamma yo'g'i qishda shunaqa sovuq katta pechka qurib qo'yishgan sinfxonamizga sinfxonamizda o'sha pechkaga o'tinlar yoqiladi ba'zida ko'mir tashlab qo'yishadi ya'ni popkamizga nonlari solibz pechkani ustiga nonlarni qo'yamiz nonni hidi chiqib ketadi kuygandan keyin mana shunaqangi sharoitda ham lekin o'qituvchilarimiz bizga haqiqatdan ham chin yurakdan chin dilidan chiqarib dars berganlarda nimani so'rasangiz shunday oldingizga kelib shunaqa tushuntirardilarki miyangizga quyib qo'yardida har bitta nimani darsni yani, keyin o'zingizda baribir qiziqish ham ortib boradida uyga kelganingizda keyin u paytda mana lampochkalar yo'q nimani yoqib olib chirogni yoqib olib e, kerosin quyilgan chiroqlarni yani yoqib olib an shuni yorig'ida shulasida dars de, qilardik o'shanda bolaligimdan o'sha katta katta kitoblarni o'qib katta bo'lganman mirzakalon ismoilovni farg'ona tong otgunchasi bormi chingiz aytmatovni nimalarni hikoyalarini hammasini o'qib judayam qiziqardimda kitob o'qishga o'sha paytdan boshlaganman o'zi tashmiga topshiraman deb tashmiga kirolmasdan armiyaga ketib armiyadan kelganimdan keyin shu san'at institutida o'rtoqlarim o'qishar edi men ketadigan paytimda birinchi kurs bo'lishgan bo'lsa armiyadan kelgan keyin uchinchi kursda o'qishardi endi uchinchi kursni boshlagan paytlari shunda ko'rgani borganimda darslarga olib kirib ketgan haligi raqs darsi bo'layotgan ekan raqs o'ynayotishgan ekan kirib tomosha qilib o'tirganman keyin o'sha og'aynlarimga qiziqib o'zlari m o'rgatib o'sha qo'shiqlarni o'rgatib muзыkaga solib o'zlari dalda berib shular nimasi bilan bahonasida kirib ketganman sanatga se kirib borganimdan keyin kirdim dada institutga deganimda rosa tabriklaganlarda quchoqlab ana endi bizda ham doktor borde lekin dada faqat meditsina institutiga emasdi qanaqa institutga kirdingiz dedilar men aytdim san'at institutiga nima bo'ladi dedilar man teatrda sahnalarda e, rol ijro etadigan kinolarda rol o'ynaydigan aktyor bo'lib chiqaman deganimda jim bo'lib qolganlarda bir daqiqacha sukunat saqlab turib endi usta salimboyni mulla salimboyni bolasi artist degan isnod gapni ko'tarib yurishim qolganmidi hujjatlaringizni qaytarib olib keling deganlar qatiy ha qat'iy aytganlar ana endi ota bola oramizdagi nimani qarangd dadamlar ham b institutga kelib hujjatlarimni qaytarib beringlar deganimda bermagan buyruq chiqazib bo'lgan degan tasdiqlanib bo'lgan biz qaytarib berolmaymiz degan dadamlarga borib men shu yerda davom ettiraman deyolmayman lekin dadamlar ham tushunishganda so'ramaganlar echham o'qiyapsiz baribir demaganlar baribir bilganlar teatrga kelgandik o'sha layli majnunni qo'yganlarida baxtiyor ixtiyorov <laughs> endi layli va majnun qur'onni kalomi bilan boshlanadi otam mulla ham bo'lganlarda parda ochilishi bilan butun xo'r bir <laughs> tomonda layli bir <laughs> tomonda majnun turib alhamdulillah hilaziatoni antalazi sumitafil quronnieb boshlasa u yoqdan xo'r salom alaykala r butun sahnani zalni to'ldirib aytgandan keyin dadmlr birinchi retda o'tirganlarda taklif qilgansiz yani. ha o'zim taklif olib kelganman birinchi retga o'tkazib hmm. qo'yganmiz ie degan bu e, teatr ham kinolar ham bu nima ekan bir ilohiyroq narsa ekan islomga yaqin qur'onni kalomidan boshlanyapti degan fikrlar kelgan bo'lsa kerakda ana undan keyin spektaklni tugatdik o'sha şey, layli va majuni tugatib ko'rishganimizda endi yani ichimdan nima o'tganini o'zim bilaman yaqin kelganimdan keyin o'sha navruz degan restoran <laughs> bo'ladi shuni ro'parasiga borganlarida <laughs> uyga yayov ketyapmizda endi to'xtang dedilar to'xtadi qo'lingizni oching dedilar tamom bo'ldimdad hozir nimadir kelai qo'limni ochgandan keyin mayli alloh taolo sizga shu yo'lni ravo ko'rgan ekan adashmagan ekansiz mayli baraka toping duo qilibar ko'zimdan yosh olib kelb quchoqlab rahmat eda yurakdagi haligi zanjir turgan so'nggi qulflar ham ochilganda ochilgan ichida baribir otamni norozi qildim degan bir ichki bir nima tugun tü turadi o'sha şey zanjirlar yechildida yechildida ancha yengil tortasizo oh, yil olgansizda otangizdan hmm. ota onani rozi qilib yashash alloh taoloni rozi qilish bilan baravarda to'g'ri o'shaning uchun har doim har bir insonlarimizga aytardimki shu ota onangiz hayot bo'lsa albatta ular roziligini olish kerak o'shalarni ko'ngliga ma'qul keladigan ishlarni qilish kerak bironta nojo'ya so'z ham chiqmasli kerakda ota ona oldida otangiz duo berdilar sahnadasiz katta katta rollarni ijro etyapsiz baxtiyor ixtiyorov qaysi bir ma'noda sizning ham ma'naviy ustozingiz ustozim bu teatrga keldilar deganda hayron qoldim demak bu yoqqa kelganlaridan keyin siz ularga shogird sifatida ustoz deb tan olgansiz yo undan oldinroq ham bilarmidingiz baxtiyor ixtiyorovni oldinroq bilardik baxtiyor ixtiyorovni judayam katta san'atkorliklarni endi filmlarma yor yor filmlarni ajoyib xayoliparastlarni ko'rib juda bilganmiz bilib yurardiku lekin o'sha abror hidyatovna rejissyor bo'lganlari uchun biz muqimiy teatriga kelib to'rtta aktyor abror hidyatovga borganmiz baxtiyor <laughs> aka bizni qabul qiling teatrizga biz siz bilan ishlamoqchimiz deb borganimizda yo'q uka ukajonlar senlar muqimiy teatrni aktyorisan bu yerda ovozli aktyor bo'lish shart emas bu yerda har qanday aktyor o'zini yo'lini topib ketaveradi sena aynan shu muhimiy teatrga keraksan xudo xohlasa birga ijod qilish nasib qiladi deb qaytarib yuborganlar bir yil ham o'tmasdan keldilar haqiqatdan ham duo ketgan ekan birga ishlash boshladik ser mahsul ijod qildik baxtiyor ixtiyorov bilan o'sha şey, gulsara layla va majnundan keyin tohir zuhrani oldilar arshiballarni qator qator katta katta asarlarni ayniqsa aynan shu bizni teatrga teatri spektakli bo'ladigan asarlarni oldilarda sahnalashtirdilar bir biridan go'zal bo'lib chiqdi layla majnun o'ziga xos katta asar edi tohir va zuhra ham undan qolishmaydigan katta bir sahna asari bo'ldi va bu yerda ham bosh rolni oldingiz qanday kechadi o'zi rol olish baribir ustoz shogirdiga ma senga deb darrov berib qo'ymaydiku rejissyor bitta asar olishidan oldin asarni o'qib chiqqandan keyin har bitta obrazga ko'zini oldiga kelib turadi ha qaysi aktyor buni ijro etishs mumkin o'sha ahad farmonov ham shu meni ko'rgan bo'lsalar kerakda yoki aytaylik o'sha xonima xonim sovchiga ert topildi degan gruzinlarn hayotidan asar oldilar unda knyaz panтysшhвиlini berdilar men aytdim ahad aka dedim men qanaqa kinyoz pantiashvili bo'li komediya obrazini hech qachon m ko'zim yetmayapti meni qilolmayman desam mana qarab turasiz siz mana shuni chiqazasiz dedilar men bunaqada hech qachon sinovdan o'tmaganman to'g'ri bu gapingiz to'g'ri lekin ishni i̇şte boshlaganimizdan keyin ha deb tushuntirdilar yaxshilab miyamga singdirib bordilar endi tomoshabinlar baho berish keraki hamisha olqishlar ostida o'tadi pedak judayam yuqori darajada ko'rsatiladida ichingizdagi o'sha boyagi komik buloqlar birdaniga ochilib ketganiga ki, aynan rejissyorni sababchi deb bilasiz rejissyor ham sababchi lekin aktyorni o'zida yani, ham mehnat kerakda ovqat yeb o'tirganda ham faqat miyasida o'sha obraz bo'ladi e, mana buib bunday qo'ysam qanday bo'lar ekan degan mana shu jarayon miyada aylanaveradi e, uyqudan uyg'onib ketsangiz e, ham mana bunaqa bo'lsa ekan deb o'rnimizdan turib yarim kechasi ham darrov o'sha rolni olib mana o'qib o'tiraman ayolim bolalarim chiqib dada uxlasangiz bo'lmaydimi deydigan joylari ham bo'ladida birinchi topgan narsangiz kalitingiz nima bo'ldi mana shu pantyashvilida birinchi topgan narsam men o'zimcha o'ylayman masalan o'sha şey, grab endi grablar juda yuqori to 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 toifadagi odamlarda boylar bo'ladi lekin men ijro etgan kinyaz ichuvchi uyda hech narsasi qolmagan <laughs> katta bir qasrini duvoli qolgan xolos kinyaz degan unvoni bor de. <laughs> o'sha şey, gruziyadagi bari boylar qani deydi shu kinyazga qizimni yoki singlimni bersamda <laughs> orzu qilishadi orzu qiladida chunki <laughs> u <laughs> yerdagi Bir şey, Ekin, katta bir marosimlarga o'sha kinyazlarni graflarni taklif qilishadi lekin boylarni taklif qilmaydida albatta kinyozlik katta unvonda endi gerbi borda u kinyazlarni gerbi bor xonima keladida boshqa boyvachchani qizini taklif qiladi a boshqa sovchi keladida boshqani qizini taklif qiladida qaysiga uylanishni bilmay qoladi bosh qotib uylanish bu uchun u qarzlardan qutuladi boyni qiziga uylansa bitta butun veksellarni sotib olamanda deydi hamma qarzlardan qutulaman deydida nima italyancha degan joyi bor knyazni pektak tomosha qilsangiz ko'rasiz aytib berasiz balki dopo b

o'zbekona bir mutoyiba borda oq ko'ngil bir mutoyiba bor mana shuni qo'shgansiz xalqimizga o'zbekistonlik xalqimizga taklim qilardi mana shu spektaklimizni kelib ko'rishsin aytadiku san'atkorning tomoshabin bilan ichki yuragini muloqoti kechadi deb ana shu harorat bo'lar ekanda bo'ladi o'sha ustozimiz aytardilarda o'sha razo razohamro opa aytardilar sahna bekorga tomoshabindan bir metr tepada emas hmm. butun vujudingni tomosha qilib ko'rib o'tiradi arzimagan kichkina qəl <laughs> bir qilig'ing ham da o'sha tomoshabinni ko'ziga tushadi o'shaning uchun tomoshabin bilan bo'ladigan muloqotda seni o'sha sahnada ijro etadigan roling bilan muloqotingda judayam zargarona harakat qilishing kerak deyari to'g'ri yoki bo'lmasam zalda besh yuzta tomoshabin o'tirib tomosha qilib o'tiryapti sal bee'tiborroq bir biri bilan gaplashib o'tirgan bo'lsayu orasida bir beshta tomoshabin butun vujudi bilan berilib tomosha qilib o'tirgan bo'lsa ana shu beshta tomoshabin uchun ijro etishing kerak yuqori darajada ijro etishinm kerak deb o'rgatishardi <laughs> endi hamsa umarovning haligi sizga nisbatan talabchanligi aynan mana shu nuqtadanki keyin kelganda xuddi o'shani keyinchalik biz o'sha to'g'ri ustozni gaplarini bejiz aytmagan ekanlar bu gaplarni o'zingiz mana shu soyib xo'jayevlar bilan hamza omarovlar bilan bitta sahnada o'ynayapsiz qaysi bir holatlarida o'xshamay qolgan holatlari bo'lganmi umuman ular bilan rol ijro etish qanaqa kechgan ungi soyib xo'jayev endi u hayotda o'ynardilarda hayot masalan u obraz yaratyapman demas edilar hayotda qanday bo'lsa sahnada ham shunday o'zlaridan qo'shib borib manda masalan toshbalta oshig' bo'layotgan bo'lsa toshboltani obrazi manda qolib ketadida hayotdai boshqa gaplarni ham gapiraverardilarda olloh rahmat qilsin administratoimiz bo'lardi o'shani chiqazib qo'yishibdi endi bu ichib olib yotadida sahnada gapiradigan gapi ham yo'q hech kim bilmaydi tomoshabin bilmaydi keyin soibxo'jayev o'sha joyga kelganda bunday qarasalar o'sha administratorimiz sen parakatda kim sahnaga chiqasi de supurgini olib savalab ketganlar bunaqa aktyorlarimiz <laughs> haqiqiy talant bo'lganda ular obrazga kirishib ketgandan keyin mana manada obraz esidan chiqib ketib boshqa narsalarni ham o'ynaqo'shib siz teatrga kelganingizda soyibxo'jayev bormidilar o'zingiz bor edilar birga o'ynaganmisiz oshbota oshiqni bir ikki yil birga o'ynadik hatto jizzaxqa gastrolga ham birga borganmiz uh -huh. beg'ubor beg'ubor kulgisi ham genel, hayoti ham gaplari ham hamma narsasi bir beg'ubor bo'lgan u hamza umarov juda ham talabchan bo'lgan deyishadi juda talabchan bo'lganlar endi masalan e, o'zlari obraz yaratayotgan bo'lsa yonidagi haligi dialog o'tadigan partnyorlari agar sal boshqacharoq uh -huh. o'ynalmaydigan darajada kuchsizroq bo'ladigan bo'lsa tashqariga chiqqandan keyin jazolaganlar <laughs> ham yo'g'e sen nima <laughs> haqqing bor bunaqa tayyor bo'lmasdan chiqishga uh -huh. sahnaga chiqishga senga sahna o'yinchaqmi bu sahna muqaddas joyi tayyor bo'lmasanga chiqishga haqqing yo'q deb o'zimizga ham tanbeh bergan to'g'ri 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 u odam juda ham talabchan bo'lganlar men o'zim doim talab qilib turaman muhimiy teatrni aktyorisan bir joyga boradigan bo'lsang odamlar muhimiy teatrni aktyori keldi deb qaraydi de, de, o'shanga yarasha bo'lishing kerak deb o'zim ham talab qilaman bizdan ham shuni talab qilishganda to'g'risini ayting ijodiy ma'noda ijodiy raqobat bormidi yo'qmidi baribir har qanday san'atkorlar o'rtasida bo'ladiku albatta raqobat bo'ladi masalan ikkita aktyorga bitta obrazni beradigan bo'lsa shunday tayyorgarlik qilasizki tish tirnog'iz bilan u narigi aktyordan kam bo'lmasligi kerakda undan ustunroq bo'lishga harakat qilasiz yurgan yo'lingizda ha mn mana buna qilib slaman bu mana buni qilolmayapti men buni mana qilaman degan baribir o'y o'tadi o'shaning uchun bir <laughs> biri bilan bu raqobatda bir biridan o'tqazdiraman deb o'shaning uchun ha spektaklmiz mukammal bo'lib chiqadi xuddi mana shunday ijodiy raqobatni ularni hayotida ham ko'ramiza masalan baxtiyor ixtiyorov bilan husan sharipov ikkalasi ikkita katta bir shaxs bir biriga hmm. o'xshamaydi hamma kinolarda lekin tandem yonma yon yurishadida lekin ular do'st bo'lishgan judayam do'stmidi yoki raqb'shgn bular bitta kursni bitirishgan institutna o'sha razo hamroyev ustozimiz dars berganlar ustozlari institutda ham baxtiyor ixtiyorov husan sharipov Maryam ixtiyorova naima Pulatova, fayzulla ahmedov nosirov hakim aka bular 9 tami, 10 tami institutdan studentlar o'sha bizni teatrimizga o'zlari o'sha gruppasini olib kelganda hammalari kam bo'lgani xizmat ko'rsatgan <imitation> bo'ldi to'g'ri va aytadilar deyarli hammaslari xalq artisti bo'ldi hayotda ham bu uyoq bu yoqqa ko'pchilik davrala davralarda birga bo'lgan paytimizda ham odamlarni yaxshi kunlari to'y marakalari bo'ladimi qayeda bo'lsa ham mana shu ustozimdan ko'p narsani o'rganganman baxtiyor qanaqa gaplashish kerak o'zini odam qanday o'zini tutish kerak qanday qilib yaxshilik qo'lingizdan kelsa yaxshilik qilganda u odam o'shaning uchun o'shalardan qolgan bizgaha aynan shogirdlaringizga ham xuddi shunday munosabatda bo'lasizmi ustoz xuddi shunaqa munosabatdaman qanchalik qo'limdan kelyapti qanchalik qila olmayapman, uni o'zlari baho berishadi berishadiyu lekin qo'limdan kelsa albatta birovga meni yordamimga salgina muhtoj bo'lib qolganimni sezsam albatta o'shani qilaman bir shogirdingiz endi mayli aytib o'tish noo'rinku juda katta summaga qarzdor bo'lib qolganida kechib yuborgan ekansiz moshinani moshinani pulini qoyil juda um, nima boshiga salgina mushkulot tushib qolganda yani İnsan uyimga kelgan mana shunday bo'ldi deb insonni insonligi mana shunday kunlarda bilinadida mana shunday kunlarda boringizga shukur deb aytadigan odamlarni borligi qanday yaxshi va shunday insonlarni ustozlarni yonida turib berishi qanday yaxshi insonning baxtli bo'lishi o'zidan ham ko'ra yonidagi odamlarga bog'liqda kim bilan yashayotganiga kim bilan ishlayotganiga bog'liq shuning uchun mana shu ma'noda atrofdan biroz savol javob qildim ko'nglingizga olmaysiz nihoyatda chiroyli bir yechimlar mana shu tohir va zuhraning bugungi talqinida yangicha bir narsalar kiritilgan ekan bu rejissyorning yangicha qarashlaridan kelib chiqqan shekilli haligi tohir va zuhraga ya'ni tohirning shakllanishida qilichbozlik o'rgatiladi hmm. terandozlik o'rgatiladi va shu kün, bilan birga o'sha qo'l harakati bugungi kunga til bilan aytganda karate ham o'zimizdan chiqqan ekanda hmm. karate kiritilganda o'shanda hmm. hmm. milliy hmm. jang milliy jang o'shanda maxsus sportchilar olib al, kelinganmi yoki bugungi e, ijodkorlar shu darajada bo'lyaptimi o'zlari ijro etyaptimi o'zimizni aktyorimiz qo'ygani marib otajonov degan o'sha sahna harakatidan institutda dars ham bergan mm -hmm. o'zi mm ham shu nima bilan shug'ullanib bolaligidan shug'ullanib yurganda shu yigit o'rgatgan buning ichida musiqa chiroyli harakatlar bor raqslar borda ayni damda milliy jangimiz ham qaytib kelgani bizni ruhlantirdida qaysi bir ma'noda xoh layla majnundan xoh tohir zuhradan xoh o'zingiz yaxshi ko'rgan bir spektakldan mana shu o'zimiz sevgan qadimgi ashulalardan birontasini hirgoyi qilib bering xurshid davronni bobur zahriddin muhammad bobur spektaklini qo'yganmiz bobur sog'inchi deb shunda endi men xondamirda o'ynaganman sahnalashtirgan rejissyor rustam madiyev o'zlari boburni o'ynaganlar bizda abdulla oripov shoirimiz o'zbekiston xalq shoiri adabiy emaydosh edilar bizda endi shu nimaga tadiy kengashga topshiryapmiz butun shoirlar <laughs> yozuvchilar <laughs> kelyaptida endi endi nimani xurshid davronni o'zini hurmati abdulla akani hurmati butun katta shoirlar yozuvchilar <laughs> kelib zalimizni yarmini to'ldirib o'tirishganda keyin abdulla aka aytyaptilar o'sha nima mulohaza paytida aytyaptilarki biz sal hadiksirab kelayotganedik ishqilib bu musiqiy teatr <laughs> borsak bobur ham ashula tumasinda ishqilib degan ozgina xavotirimiz bor <laughs> edi lekin buni xondamir yetaklabti bu spektakl deb baho berganlar zo'r baho a tari <laughs> o'sha meni obrazimda boshlanishidan parda ochilishidan meni ashulamdan boshlandia qo'shig'im mening ko'nglimki gulning <laughs> <laughs> kuşasıdık Tağ batak Eğer yüz bahar olsa Açılma oğun imkandır fraqela zati dün rûktab ma liye var ay fraqişi yo'q jon bermonliga osondur oy deb shu maqomdan boshlanganda o'sha yerga yaxshilik kiritilgan yaxshilik she'rlari bor u hamma chiroyli g'azallari kiritilganda spektaklga juda katta baho berishgan keyin o'sha yozuvchilar shoirlar ijro zo'r bo'lgan asarning hmm. o'zi zo'rda asarni ozi judayam o'zbekiston xalq shoiri xurshed davron samarqand sog'inchi deb boburning ichidan o'tgan neki dardi dunyosi bo'lsa hammasini juda chiroyli qalamga to'kkanlarda shuning uchun hmm. bu asarni o'zi kitob bilan o'qilganda bir she'rni o'qiganday musiqani tinglaganday bir maqom ashulasini maqomni eshitganday juda katta bir yuksak tuyg'uni olasiz-da. endi sizning ijroyingizda demak bobur kuylamagan xondamir kuylabdida xondamirni kuylatibsiz siz xondamir <laughs> kuylagan <laughs> <laughs> o'shaning uchun xursand bo'lib ketishga bobur xarakter bor men mana shunday jiddiy viqorli rollarni ijro etadigan mehmonali salimov qanday qilib o'lding aziz bo'ldingda bunday komik obrazlarni ijro eta olarkan deb biroz hayratlandim toki sizning <laughs> obrazingizni ko'rguncha <laughs> katta o'g'il o'z nomi bilan katta rahbar hmm. ikkinchi o'g'il biznesmen yeah. tadbirkor uchinchisi shoir uchinchisi shoir u ham dardi dunyosi kitob chiqarish bilan shuhrat yo'lini tanlagan shu yeah. toshkentga ketgan bo'yicha qaytib o'sha surxondaryoga yani n qishlog'iga qaytib ota onasini oldiga qaytib bormagan bormagan uch yillab to'rt yillab ham xabar olmaganda ota onadan beshikchi beshikchi usta o'zini bolalarini diydorini ko'rolmagan beshikni tepaga osib qo'ygan ramziyda u endi tepaga osgani keyin oxirida tushadi haligi ustiga yopadi tobutni ko'targanda tepaga ko'tarilib ketadi g'alati bir holatlarda men ha otasi o'ladida sog'inchdan sog'inchdan hmm. aslida bunday bo'lmasligi mumkin lekin aslida shunday bo'lganda nima bo'lar edi deb odamni o'ylatadigan bir holatda lekin bir o'lib ko'raychi qani bolalarim qaysi biri kelar ekan degan bir tuyg'udan achchiq bir tuyg'udan tug'ilgan bir faryo hariyo o'rtancha o'g'illar doim o'rtada yurardida lekin sahnada birinchi siz paydo bo'lasiz shu savolni so, so, ko'p o'yladim ertalabgacha baribir sizning ijro mahoratingizga baland baho berishgan ekanda endi bu nima hali aytganingizdek biznesmen o'g'ilni yo'l xarajatlariga ham problemasi yo'qda o'shaning uchun muammosi baribir soxta munosabatda uchala o'g'ilni ham ota onaga bo'lgan munosabati soxta qizida ozgina bor lekin qizi iloji yo'q hammasi tarqab ketadigan paytda to'xtaa men ham sizlar bilan birga yetib oayn deb ota onasini janoza отмен bo'lgandan keyin janoza bekor qilingandan keyin darrov akalarii ketiboradi o'sha bolalarni ota onaga bo'lgan mehri shu qay darajada ko'rsatilganda endi bilasizmi biz aslida ular deb aytolmaymizda hmm. ular biz deb aytish aytsak biz o'z xatoyimizni tushunamizda xuddi shunday biz rahbarmiz o'z ishimizdan ortmaymiz go'yoki dunyo ishi bizning yelkamizda turgandek katta akaning kelishini qarang viqor bilan o'zidan hmm. oldin hmm. ikkita shotirni jo'natyapti biri o'sha ah. o'zbekchani chala chulpa gapiradigan endi tadbir uni uchun bu o'tkazilayotgan navbatdagi tadbirlardan bittasi odamlar nima deydi odamlar hmm. uchun yig'layapsizda trag komediyada bu o'zi yani bu asar juda fojiajd endi buni haqiqatdan ma'nosini chin yurakdan ichki dunyosini his qiladigan odam uchun juda fojia qattiq fojia bu farzand va bugungi kun ham bugungi kun uchun ham dolzarb ha. afsuski har birimiz uchun bir risoladek turadida va shunday bo'lmaslikka undaydigan bir holat ekan yaxshi asar ekan yaxshi asar ekan boshqa bir bugungi hayotimizga ko'chgim keladi davlatimiz tomonidan katta san'atkorlarga aktyorlarga shoirlarga adiblarga shunday bir mas'uliyatli vazifa topshirildiki xalq ichiga borishi kerak xalq ichiga kirishi kerak madaniyat karvonlari bilan respublika ma'naviyat markazi ma'rifat targ'ibotchilar jamiyati tomonidan mana shunday katta karvonlar hozir xalq <laughs> orasiga kirib boryaptida viloyatlarga kirib boryapmiz ayniqsa qoraqalpog'istonda bo'lganimizda sizning bir ijodiy mahoratingizga shu qadar qoyil qoldim har qaysi davrada siz uchun mikrofon shart emas istalgan <laughs> tilda qo'shiq <koşuq> aytyapsiz endi o'sha qoraqalpog'istonga <laughs> borganimizda bitta yoshi ulug' akaxon hey sen qoraqalpoqsha <Tan> et ham aytgin dedida nimaga hamma nimalarni aytyapsan qayerda turganingni unutmagin qoraqalpog'iston mm -hmm. turibsan bitta qoraqalpoqchi ham aytgudi keyin oydinlar oydinlar shalqaraydinlar bizni sevar yorga salam aytinglar to'lqinlar yorimni olib qaytinglar yor ko'rinbiz olislarga qarasam deb aytandim boshi o'rnidan turib ketdiyu qoraqalpoqlar o'zi zo'r qo'shiqda yor judayam chiroyli qo'shiq olislarga qarasam qoraqalpoqning qaysi bir nohiyasiga borgan bo'lsak qaysi bir qishlog'iga borgan bo'lsak aynan mana shu qo'shiqlar ohangida oqdikda albatta o'sha qayerga borsak ham o'sha qo'shiq bo'lardi har doim o'zlarini dutorchi qizlari bor hech kim bu qoraqalpoq bu o'zbek deb turgani yo'qda bizning qo'shiq edida a chiroyli kino ham bo'ldiku tinmay qo'ng'iroqlar bo'ldi seriallarda uh, rol ijro etyapsiz vaqtingizni so'rayapsiz uh, va ayni damda o'sha qoraqalpog'istonlik uh, aktrisalar juda qiziqib so'rashdi mana shu seriallarda biz ham rol ijro etsak mumkinmi mü? biz ham aktrisamiz bizni ham taklif etishsa siz aytib qo'ysangiz bo'ladimi desangiz telefonlarni yozib ber hech qanday moniyliksiz darrov siz rol ijro etishni istaysizmi hmm. marhamat biz sizni taklif qilamiz deb darrov bog'lab qo'ydingizda bizning uh -huh. qo'shiq uh -huh. mana shu aktyorning aktrisalarning shoirlarning sozanda bastakorlarning bitta guruh bo'lishi baribir yangi asarlar yaralishiga sabab bo'lar ekan biz ijod ahli doim birga bo'lishi kerak ekan bitta yani. qozonda qaynashi kerak xalq yani. bilan qaynashi kerakda mana shunday ishlar bo'lyapti mehmonali aka sizning bitta noyob xislatingizni juda ko'p gapirishadi hammamiz hayron qoldik sizning morjligingiz har kuni shu ish bilan shug'ullanar ekansiz har kuni to'g'risi endi mana san'atkorning formani ushlab turishi kerak sahnada degan bir talabi bo'ladida siz bugun ham majnunni bemalol o'ynay degan formadasiz ko'z tegmasin shu talabdan kelib chiqdingizmi yoki kasal bo'lib oxiri mana shu cho'milmasam bo'lmas ekan degan bir holatdan kelib chiqdingizmi bu hayot uchun kurash <laughs> sog'lik uchun <üçün> kurash bu agar <laughs> qani endi hamma butun xalqimiz shu qishin yozin qorni qordimi demay yomg'irni yomg'ir demasdan cho'milib tursa hech qachon grip degan narsalar yaqinlashmaydi shamollamaysiz ana bunaqangi yerbuzak joylarda o'tirib qolsangiz ham hech qanaqa ta'siri bo'lmaydi lekin to'g'risini aytish kerak bir marta buloq suviga tushib yoshligimda bir oygacha kasal bo'lib qolganmanda buloq suvi o'zi tabiiyki sovuq bo'ladi muzdk bo'ladi yo'q <yodafetyan> siz birinchi baribir muzdek suvga tushganingizda baribir siz ham kasal bo'lib qolgandirsz qanday kechii siz endi buni yozda yozda cho'milasizu anhorlarda kanallarda o'sha <yodafetyan> yozda <yodafetyan> <yodafetyan> cho'milib borasiz kuzga kirasiz Hmm. kuzdan keyin qishga o'ta borasiz mana ha. yaqinda ham 19 gradus sovuq bo'ldi hmm. ertalab borib to'r kishi asosan yonimda professorlar hammasi tarix fanlari doktori bor e, ekologiya fanlari doktorlar, bankirlar bor shu to'rtalamiz borib o'sha 19 gradusda cho'mildik-da. cho'mildikda <laughs> dumaladik hozir biz bir kun chiqmay qolsak e shu bugun nimaga chiqmadim deb afsus qilib turamiz o'shani chiqish kerak baribir bir kun chiqmasam kasal bo'laman deb uzluksiz chiqish kerak kasal bo'lib qolasiz mehmonadi salimovning quvvay hofizasi nihoyatda baland va istalgan shoiringizdan eng zo'r she'rlarni aytib bera oladigan darajada yuragi uyg'oq inson deb bilaman <child> erkin vohidovning ruhlar isyoni dostonini yoddan <gvern> bilasiz deb o'ylayman epizod ko'rsatuvida siz nihoyatda chiroyli ijro etib bergansiz hmm. demak erkin vohidov bilan doim muloqotda bo'lgansiz juda ko'p muloqotda bo'lganmiz o'tirishlarda ham birga ge, gaplashib qolardik lekin meni ham ijodimni kuzatar ekanlar o'sha layli va majnunlarni ko'rgan ekanlarmi yo orqa voratdan eshitganmilar xullas o'shalarni ko'pe eslatardilar o'zlari har doim u paytda o'sha abdulla arif bilan erkin vohidovni kitobi she'rlar to'plami chiqadigan bo'lsa magazinlardan topib bo'lmas edida m do'konlardan to'g'ri <laughs> bir kishi palonchi kishi olibdi olib kelibdi ekan desa o'shani borib navbatda turib hamma o'qib bo'lgandan keyin navbatimiz kelganda olib o'qiyardik shoir şey, uchun qanday baxt o'shanda anai meni yolg'iz qo'ying do'stlarim degan yolg'izlik istagi degan she'rlari to'plamlarni o'qib o'tirib o'sha o'shayerga kelganda qanday haligi she'rga o'zimni miyamda musiqam aylanib qoldida qo'shiq qildim shuni qo'shiq qildimda keyin erkin akaga telefon qildim alloh rahmat qilsin ustozni erkin aka edim mana shu she'riza melodiya keldida juda ko, yaxshi qo'shiq bo'lib chiqyapti desam u qo'shiq bo'ladigan yani sher emasku imonjon dedilar men aytdim bir eshitib ko'ring dedim telefonda aytyapti meni yolg'iz qo'ying do'stlarim charchaganman orom olayin bugun menga kerakmas hech kim o'zim bilan yolg'iz qolayin deb xirgoya qilib berdim she'r aytish ham men uchun azob degan joyi bor kerak emas menga bu faraq bugun menga kerakmas sharob do'stlar aro ko'tarib qadaq she'r aytish ham men uchun azob degan joyi borda o'sha joyga kelganda men aytdim ustozdim shuni she'r aytish men uchun azob emas qo'shiq aytish men uchun azob deb aytsam ruxsat berasizmi desam juda yam yaxshi bo'ladi unaqa deb aytsangiz ham lekin u bitta hobizga tegishli bo'lib qoladi agar siz g'azal aytish men uchun azob yoki bayt aytish men uchun azob deb aytsangiz ham shoirga ham hobizga tegishli bo'ladi keyin o'shaning uchun g'azal aytish men uchun azob deb aytganman biz she'rga yetib keldik suhbatimiz so'ngida ajoyib o'zingiz sevgan bir she'rdan parcha aytib bersangiz marhamat yana o'sha erkin akaga qaytamiz turkiston bozori degan she'rlari bor uchqun ergashov degan amerikada vashingtonda e, turadigan bir o'zbek shoir bor ekanda bular o'sha amerikaga borishganda uchrashib qolishganda keyin meni orzuyim bor deb o'sha she'rlarni o'qib bergan ekanlar bu buyoqqa qaytib kelganlaridan keyin shu she'rni turkiston bozori deb yozganlar bir bozor orzu qilurmiz nomi turkiston bo'lur mag'rib bu mashriq elida shuhrati doston bo'lur ul bozor ichra bari ahli jahon mehmon bo'lur o'zbeku turkman tojik qirg'iz qozoq mezbon bo'lur bir tomosha qilgan odam lol bo'lur hayron bo'lur ul bradbey ko'chasida yo ya bruklin yonida sho'basi london parijning markaziy maydonida gar nasib etsa kezarmiz dehli turkistonida tol tagi choyxonayu choyxona e, dasturxonida bobur orzu aylagan qovun va shirmoy non bo'lur ne bo'lur peshtaxtalarda shohi atlas beqasam chuz e, pichoq bergay buxoro atlasu turkman gilam oq momiq qirg'izcha qalpoq tojiki zardo'ppi ham jun chopon oq mullacha jon rohati silliq shinam barcha tillarda navoiy she'ridan devon bo'lur kelsakim hinddur xitoydir yaxshi niyatlar bilan bir piyola choy tutarmiz xush nazokatlar bilan bir birovga boqmas ellar ken adovatlar bilan bir masal kim ham ziyorat ham tijoratlar bilan inshaalloh, inshaalloh bormog'u kelmoq yani ya, şey bugün... yana oson bo'ladi turkiy dunyo mamlakatlari o'zaro jipslashyapti har jihatdan siyosatdan madaniyatdan ma'naviyatdan ma'naviyatdanprezidentimiz sharobatlari bilan o'rta osiyo alar bir bo'ldi to'g'ri markaziy osiyo bir bo'ldi bundan keyingi yo'llarimiz yanada oydin bo'lajak mana go'zal e, she'rlar mana shuning bir bashorati bir oydin ko'prigi oltin ko'prigi bo'lyaptida ko'z tegmasin o'zbekistonimizni nihoyatda taraqqiyoti jadal jadal sur'atlarda rivojlanib boryapti ikki ming yigirma to'rtinchi e, yil qut baraka olib kelsin hammamiz niyatlarimiz ijobat bo'lsin eng baxtli hayotni guvohi bo'laylik nima orzu havaslarimiz nima niyatlarimiz bo'lsa amalga oshsin rahmat samimiy suhbatingiz uchun rahmat tashrifingiz uchun tashakkur bu zamondosh edi ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni el sevgan san'atkor o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist mehmonali salimov bo'ldilar xayr sog' bo'ling you